Musulmon tadbirkorlar Silikon vodiysidamiz. Amerikada sog'liqni saqlash qimmat. San-Fransiskodagi rus muhojirlar. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. Siyosiy hajviya AQShda eng ommabop sohalardan. Qiziqchi va askiyachilar, mohir siyosiy sharhlovchilar. Qolaversa, prezident Barak Obamaning o'zi ham bu borada qolishmaydi. Xo'sh, hazillarni unga kim yozib beradi? Oq uyda bunday ishga kirish uchun qayerda o'qish kerak? Navbatdagi lavhamiz ana shu vaqtda. I'm a mellow sort of guy. Tabiatan yumshoq odamman. Shunga o'zim bilan jahl tarjimonimni keltirdim. Uning ismi Luther. Hold on to your lily white butts. David Litt yaqingacha prezidentning nutqlarini yozardi. Luther taxallusi ostida jahl tarjimoni obrazini yaratdi. O'quvda 4-5 yil speechwriterlik qildim. Prezidentning jurnalistlar bilan har yili bo'ladigan ziyofatida qatnashib, unga hazillarini yozib beraman. O'quvda o'tadigan ziyofatga Gollivud yulduzlari ham taklif etiladi. AQShda eng jiddiy deb hisoblangan odamning hajviy qobiliyatlari ochiladi. Barak Obamaning barchani kuldirgan hazillarini muxbirlar kechasida bir necha yildan beri Litt yozib beradi. Kechadan bir kun oldin va bir kun keyin prezident eng jiddiy odamdir. Ammo shu kuni undan hazilkash inson yo'q. Boshqa chiqishlarda jiddiy ohangda ko'tarib chiqadigan mavzularga hazilomuz to'xtalib o'tish kerak. Odatda prezident Amerika siyosatchilari va yirik tadbirkorlarning ustidan kuladi. No one is happier. No one is prouder. Tug'ilganlik haqidagi guvohnoma masalasini ko'tarib chiqishda Donald Trumpchalik bu ishdan ko'proq faxrlanadigan odam bo'lmasa kerak. Endi esa boshqa muhim masalalar bilan shug'ullanishi mumkin. Masalan, oyga qo'nganimiz soxta bo'lganini isbotlash bilan. What really happened in Roswell? President Obama also happens to be a really funny guy. Prezident Obama o'zida juda ham hazilkash odam. Hazilni tushunadi, jamoat joylarida gapirganda hazilni o'rniga qo'yib ishlatadi. Obama bu mahoratini prezidentligining boshidayoq namoyish etgan. Tan olaman, bu oqshom bu yerda bo'lishni istamagan edim. Biroq kelishga majbur bo'ldim. George Bushdan menga yana bitta muammo qoldi. Yillar o'tib, Obamaning hazillari yanada o'tkirlashdi. O'zi ham ancha tajriba orttirdi. And this one is from 2 weeks ago. Oxirgi kunlarda oynaga qarab, ortiq kelishgan, navqiron, musulmon sotsialist emasligimni tan olishga majbur bo'laman. One of the points of these dinners. O'quvda muxbirlar kechasidan bir maqsad shuki, prezidentga o'zining ustidan kulishga ham imkon berish. Bu boshqa odamlarga prezident ham hazilkash ekanini, ishini jiddiy olsa-da o'zini jiddiy olmasligini ko'rsatadi. Kollejda tarix fakultetida o'qiganman. Satira va yumordan dars olmaganman. Bolaligimda askiyaga qiziqardim, maktab sahnasida qiziqchilik qilardim. Nyu-Yorkda katta bo'lganman. Shahardagi turli tadbirlarga borib, havaskor askiyachi sifatida chiqishlar qilardim. Eng yaxshi nutq yozuvchilari bu qiziquvchan va diqqatli insonlar. Litt hozirda Washingtonda joylashgan Gollivud aktyorlari va prodyuserlari yaratgan Funny or Die satirik video portalini boshqaradi. Odil Rozaliyev, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.